Aziz muxlislar, hozirgi she'rimni traktorchi do'stim Nasimboyga bag'ishlayman. Bir kun uzoq tush ko'ribman, uxlab qolib garajda, texnikalar so'zlashdilar xafa bo'lib arazda. Do'ngda turgan traktorning nursiz edi ko'zlari, yuragimga og'ir botdi uning aytgan so'zlari. Qachongacha men turaman orqamni osmon qilib, shunday aziz boshginamni yer tomonga bas qilib. Mening orqa balonimning kampirlarday tishi yo'q, Nasim Qurbur xo'jayinning remont bilan ishi yo'q. Mana bu yil 1 yildirki bitta faram yonmaydi, shuning uchun yakka ko'zman, bitta ko'zim ko'rmaydi. Leva topsa Nasimboy ayamasdan haydaydi, jaraq pul topib cho'ntagiga joylaydi. Shu pul bilan aroq olib ichishni ham biladi, qizlar bilan yashirincha yurishni ham biladi. Hurmatli tinglovchilar, boshqa traktorchilarga she'rimni yuboringlar.